50-60 tezlikda tezki otganingizda toqta otganda to'g'ri spedal vibratsiya beradi, rul qaltirab ketadi. Buni sababi mana mana apurni deformatsiya bo'lgan bo'ladi. O'sha apurnini deformatsiya bo'lish sababi qizib turgan mashinaga yurib kelganda kuzga qarshi ursangiz, bu temirdan qilinmagan apurni chugun bo'ladi. O'sha chugun muzli suvdan keyin deformatsiyalar o'zini shaklini yo'qotadi azgina. O'shaning hisobiga vibratsiya berib ketadi. Bu narsani ko'pchilik apurnini yechib, to'kirga olib, to'kirda stanok-stanokka qilib chaqlayapti. Bundan ko'ra apurning joyida mana mana apparatda joyida chaqla beradi. Ko'rib turganingizda yarmini olyapti, yarmini olmayapti. Chunki apurning deformatsiya bo'lgan. Hozir bir tekisda qil chaqlab olamiz. Buni endi yani perchatka deb ishlab bo'lmaydi. Qo'l bilan ishlash kerak. Chunki millimetr bilan mana gradusini belgilayotganimizda ozgina ko'payib ketishi mumkin perchatka deb. Qo'l sezmaydi. Endi bu qo'l kir bo'lib ketadi. Endi usta bo'lgandan keyin qo'l kir bo'ladi. Hamkasbi ko'pchilik qo'l kir bo'lgandan keyin bu narsani qo'l bilan gel bilan yuvadi. Gel bilasizlar, qo'lga rasa zarari bor, organizmga zarari bor. Sizlarga zo'r loyihak o'rgatib qo'yaman. Hop, Pingo degan mana qumga o'xshagan mahsulot bor ekan. Qaranglar, buni quruq qo'lga, mana shu kir qo'lga shundoq ozgina mana shuncha olsanglar yetadi. Buni ishqalab tashlaysizlar. Qo'lni quruq qo'lni o'zida yaxshilab ishqalab, quruq qo'ldan keyin buni yuvib yuborasizlar. Yuvsanglar, xudo xolisi qo'lga hech qanaqa ziyon yo'q, organizmga unaqa zarar bermaydi. I suvda buni yuvorasizlar, qo'l xudo xolisi oppoqqina qilib, top-toza qilib cho'tka qilib beradi. Zarari yo'q organizmga. Murojaat qilinglar, dastavka qilib, serizilagan olib berishadi. Biz ham xudo xolisi chilinglab olib kelib qo'yganmiz. Joningizga sog' bo'lsin.